Iloji qo'sha. Ey, bilasanmi, hali bugun ikkalamiz maza qilyapmiz. Baxtli bo'lamiz, tushundingmi? Baxtli bo'lamiz. Tushundingmi? Mana bu joyga basseyn quramiz. Maza qilib cho'milamiz. Mana bu joyga bolachalarimiz uchun детский площадка quramiz. E, mana bu uy bor-ku, shundoq buzib tashlaymiz. O'rniga ikki этаж qilib quramiz. Tushundingmi? Faqat menga xalaqit bermaysan, chunki futbolga men PlayStation qilaman. Og'aynilarimni chaqirib maza qilib o'ynaymiz. Senga oshxona. Ey, kuyov bola. Kelganingizga 2 kun bo'lgani yo'q, bir pasda basseyn buzaman, quraman deysiz. Voy, dadasi, uyaltirmang. Voy, agar kuyoving to'xtatmasa, hozir ko'chada qolamiz. Kuyov bola, man sizga ani hujrani berganman, o'sha yerda yashang, buzaman deysiz. E, adajon, u kulba kichkina-da. Orzularim sig'mayapti.